Assalomu alaykum, efirda axborot dasturi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrida o'tayotgan jahon mamlakatlari parlamentlari ayol rahbarlarining 14-chi sammiti doirasida mamlakatimizda bo'lib turgan delegatsiyalar rahbarlarini qabul qildi. Davlatimiz rahbari Toshkent shahrida o'tayotgan mazkur sammit doirasida Turkmaniston Milliy Kengashi Majlisi raisi Gulshat Mamedovani qabul qildi. Uchrashuv avvalida Majlis raisi Gulshat Mamedova O'zbekiston yetakchisiga Turkmaniston prezidenti Serdar Berdimuhamedov va Milliy Kengash xalq maslahati raisi Gurbanguli Berdimuhamedovning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. Davlatimiz rahbari mustahkam do'stlik va yaxshi qo'shnichilik, ishonch va strategik sheriklik aloqalariga asoslangan O'zbekiston-Turkmaniston munosabatlarining bugungi yuksak darajasini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. Ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirish, qo'shma kooperatsiya loyihalarini va madaniy gumanitar almashinuv dasturlarini ilgari surishda ikki mamlakat parlamentlari muhim o'rin tutishi alohida ta'kidlandi. Parlamentlararo ittifoq, shu jumladan Markaziy Osiyo mintaqasidagi samarali muloqot maydonchalari doirasidagi sermahsul hamkorlikka yuqori baho berildi. O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Miromonovich bilan do'sh kechirli ilk bilan biz bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan uchrashdik. Ushbu imkoniyat uchun mamlakatingiz rahbariga samimiy minnatdorlik bildirdim. Turkmaniston bilan O'zbekiston xalqi asrlar bo'yi yonma-yon og'a-ini bo'lib yashab kelgan. Bugungi kunda ham ikki davlat yetakchilari boshchiligidagi bu do'stlik xalqlarimizning og'a-inidek yaqin munosabatlari davom etib kelmoqda. Men albatta xotin-qizlar sammitiga taklif qilishgani uchun samimiy minnatdorligimni bildiraman. Bu yerda biz ayollarning o'zaro uchrashuvlar o'tkazishimizga, fikr almashuvlar qilishimizga keng imkoniyatlar yaratildi. Kelajakda ham ikki tomonlama aloqalarimizni mustahkamlashga qaratilgan ishlarimizni davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun shuningdek poytaxtimizda o'tayotgan milliy parlamentlar ayol rahbarlari sammitida ishtirok etayotgan Ozarbayjon Respublikasi Milliy Majlisi raisi Sohiba Gafarovani qabul qildi. Samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirib, Sohiba Gafarova davlatimiz rahbariga Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyevning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. Suhbatda oliy darajadagi muntazam uchrashuv va muloqotlarda erishilgan kelishuvlarga muvofiq har tomonlama hamkorlik jadal rivojlanib, amaliy sheriklik kengayib borayotgani alohida qayd etildi. Ozarbayjon prezidentining joriy yil iyun oyidagi O'zbekistonga tarixiy tashrifining sermahsul natijalari iqtisodiyotning turli tarmoqlarida kooperatsiya loyihalarini ilgari surish, barcha darajadagi muloqot va gumanitar almashinuvni faollashtirishga kuchli surat bag'ishladi. O'zbekiston yetakchisi nufuzli ko'p tomonlama tuzilmalar doirasida parlamentlararo hamkorlikni yanada kengaytirish borasidagi sa'y-harakatlarni qo'llab-quvvatladi. Проведение такого форума в Узбекистане говорит об очень многом. В первую очередь O'zbekistonda bunday forumning o'tkazilishi juda ko'p narsadan darak beradi. Birinchi navbatda u O'zbekistonning ayollar muammosiga, gender masalasiga munosabatini ifoda etadi. Bugun bu yerda dunyoning ko'plab davlatlari spikerlari to'planishdi. Shubhasiz, bu xalqaro maydonda bugun O'zbekistonning ahamiyati va tutgan o'rniga bo'lgan hurmatni ko'rsatadi. Bu tadbirni o'tkazishga O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan alohida e'tibor qaratilgani, O'zbekiston parlamenti alohida tayyorgarlik ko'rganini ta'kidlab o'tishni istardim. Forumda qator global dolzarb masalalar ko'rib chiqildi. Koronavirus infeksiyasi, iqlim o'zgarishi, ta'lim, bugun siyosatda, kundalik hayotda ayollarning tutgan o'rni kabi masalalar muhokama qilindi va O'zbekiston misolida ko'rib chiqildi. Bu mening yurtingizga ikkinchi tashrifim. Ajoyib diyoringizda bugun ro'y berayotgan ulkan o'zgarishlarga guvoh bo'lmoqdaman. Ozarbayjon va O'zbekiston o'rtasidagi munosabatlar ulkan muvaffaqiyatlar sari yuksalib bormoqda. Yaqinda Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev mamlakatingizga tashrif buyurdi. Mazkur tashrif davomida juda ko'p salmoqli hujjatlar imzolandi. Ushbu hujjatlar asosida olib borilayotgan ishlar albatta katta natijalar keltiradi. Prezident Shavkat Mirziyoyev bilan bo'lib o'tgan suhbatda shular haqida fikr yuritildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugunning o'zida parlamentlar ayol rahbarlarining xalqaro sammitida ishtirok etish uchun Toshkent shahrida bo'lib turgan Rossiya Federatsiyasi Federal Majlisi Federatsiya Kengashi raisining o'rinbosari Galina Karelovani ham qabul qildi. Rossiya parlament rahbarining o'rinbosari O'zbekiston yetakchisiga samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirib, Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Federatsiya Kengashi raisi Valentina Matviyenkaning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. Davlatimiz rahbari O'zbekiston-Rossiya strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarida keyingi yillarda yuksak darajaga erishilganini, ko'p qirrali hamkorlik jadal rivojlanib borayotganini alohida mamnuniyat bilan qayd etdi.
Oliy darajadagi kelishuvlarni amalga oshirish va amaliy hamkorlikni kengaytirishga ikki mamlakat parlamentlarining yaqin va samarali aloqalari faol hissa qo'shmoqda. Bunday sermahsul muloqotlarni, shu jumladan ko'p tomonlama tuzilmalar, parlamentlararo ittifoq va mustaqil davlatlar hamdo'stligi parlamentlararo assambleyasi doirasida davom ettirish muhimligi qayd etildi. Проведение такого саммита – это уже показатель тех демократических реформ. Bunday summit o'tkazishning o'ziyoq bugun O'zbekiston amalga oshirayotgan demokratik islohotlarni namoyish etadi. O'zbekistonda ilk bor bo'lishim. Men Toshkent shahrining maftunkorligidan hayratim oshdi. Ochiq ko'ngil odamlardan xursand bo'ldim. Ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat kabi sohalarda shu qadar ko'p ishlar amalga oshirilayotganligiga guvoh bo'lyapmanki, bular ham yangiliklar, o'zgarishlar dinamikasi O'zbekistonda yuksalib borayotganligini ko'rsatadi. Summitning mazmun mohiyatiga to'xtaladigan bo'lsam, uning kun tartibi juda dolzarb. Covid paytida har bir davlat o'ziga xos murakkab davrni boshidan kechirdi. Kelajakda shu kabi pandemiyalarga yo'l qo'ymaslik, qanday qilib profilaktika ishlarini joriy etish bo'yicha birgalikda hamkorlik qilish masalalariga bugun yechim izlanmoqda. Muhtaram prezident bilan uchrashish men uchun katta sharaf. Biz so'nggi yillarda iqtisodiyot, ijtimoiy sohalar rivoji bilan bog'liq masalalarga ham e'tibor qaratdik. Eng asosiysi, hamkorligimizdagi juda ko'p istiqbolli yo'nalishlar haqida fikrlashdik. Ishonamanki, O'zbekistonning kelajagi yorqin. Я уверена, что Узбекистан большое будущее. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun parlamentlararo ittifoq delegatsiyasi, ushbu nufuzli tuzilma raisi Duarte Pacheco va bosh kotibi Martin Chungongni ham qabul qildi. Davlatimiz rahbari O'zbekistonning parlamentlararo ittifoq bilan sermahsul hamkorligi jadal rivojlanib borayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. Shu kunlarda Toshkent shahrida jahon mamlakatlari parlamentlari ayol rahbarlarining 14-chi sammiti muvaffaqiyatli o'tmoqda. Uning kun tartibidan demokratik va ijtimoiy iqtisodiy yangilanishlarni qo'llab-quvvatlashning samarali institutlarini rivojlantirish, gender siyosatini amalga oshirishga doir global va mintaqaviy ahamiyatga ega muhim masalalar o'rin olgan. Bundan tashqari ushbu nufuzli xalqaro tashkilot bilan birgalikda qator muhim loyihalar amalga oshirildi. Buxoro shahrida barqaror rivojlanish maqsadlari bo'yicha parlament forumi va boshqa tadbirlar o'tkazildi. Parlamentlararo ittifoqning yuqori darajali vakillari O'zbekiston yetakchisiga qo'shma tashabbuslarni ilgari surishdi. Ko'rsatayotgan har tomonlama ko'mak uchun minnatdorlik bildirib, yangi O'zbekistondagi yangilanishlar va islohotlar dasturini to'liq qo'llab-quvvatladilar. Uchrashuvda barqaror rivojlanish, demokratik qadriyatlarni ilgari surish, yoshlarni qo'llab-quvvatlash sohalaridagi maqsad va vazifalarga erishish, ittifoqning innovatsiyalar markazi bilan hamkorlik qilish kabi yo'nalishlarda o'zaro manfaatli aloqalarni yanada kengaytirishga alohida e'tibor qaratildi. We talk about the reforms that the president are introducing here in your country. Prezident bilan muloqot davomida O'zbekistonda turli sohalar, xususan demokratik tamoyillar, inson huquqlarini himoya qilish, ayollarning jamiyatdagi faolligini oshirish borasida amalga oshirilayotgan islohotlarga alohida e'tibor qaratdik. Shuningdek, parlament faoliyatiga ayollar va yoshlarni jalb qilish haqida fikr-mulohazalar bildirildi. Bugungi kunda xotin-qizlarning siyosiy jarayonlarda faol ishtirok etishi muhim masalalardan biri hisoblanadi. Uchrashuvda parlamentlararo ittifoq va O'zbekiston parlamenti o'rtasidagi hamkorlikni kuchaytirish borasida atroflicha fikrlashdik. Xususan O'zbekistonda parlamentlararo ittifoq idorasini ochish masalasini ham ko'rib chiqdik. Aslida parlamentlararo ittifoqning maqsadi birgina Jenevada emas, balki har bir mamlakat parlamentiga yaqin bo'lish uchun boshqa mamlakatlarda ham o'z tarmoqlarini tashkil etish orqali faoliyat yuritishdan iborat. Ta'kidlash lozim, parlamentlararo ittifoq 133 yillik tarixga ega bo'lib, dunyo bo'ylab 178 ta parlamentni jamlashga muvaffaq bo'lgan. Keyingi yillarda O'zbekiston ochiq siyosati orqali xalqaro hamjamiyat e'tiborini tortmoqda. Demokratik tamoyillarga asoslangan o'zgarishlar esa parlament faoliyatining mustahkamlanishiga xizmat qilyapti. Bunday ijobiy o'zgarishlarni parlamentlararo ittifoq ham qo'llab-quvvatlaydi. Democracy and inclusive parliament. And today, most importantly, by His Excellency the President of the Republic. Uchrashuvda barqaror rivojlanish maqsadlari va o'sish darajasini muhokama qildik. Buning o'zbek xalqi turmush farovonligini oshirishdagi ahamiyatiga e'tibor qaratildi. Muloqot davomida gender tenglik masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Bugun O'zbekistonda ayollarning jamiyatdagi rolini oshirish, xotin-qizlarning siyosiy va iqtisodiy jarayonlarda faolligini kuchaytirish borasidagi islohotlar o'z natijasini beryapti. Qolaversa, siyosiy jarayonlarda yoshlarning ishtiroki ham muhim ahamiyatga ega. Bugungi kunda O'zbekistonda yoshlar parlamenti ning
faoliyatini har tomonlama qo'llab-quvvatlaymiz. Zero parlamentlararo ittifoqning asosiy yo'nalishlaridan biri ham yoshlarni parlamentga jalb qilishdan iborat. Uchrashuvda shuningdek ittifoqning innovatsiyalar markazi bilan O'zbekistonda yirik loyihalarni hayotga tatbiq etish haqida ham fikrlashib oldik. Biz O'zbekiston bilan innovatsion texnologiyalar yo'nalishida ham hamkorlik rishtalarini mustahkamlashga tayyormiz. O'zbekiston in this particular area too.